Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Dasturimiz davom etadi. Qo'shma Shtatlar Oliy sudi 9 a'zodan iborat. Ular bu lavozimga prezident tomonidan ko'rsatiladi, Kongress tomonidan tasdiqlanadi va bu kursida bir umrga o'tirishi mumkin. Ayni damda Oliy sudning 3 a'zosi ayollardir. Ular orasida eng keksasi 79 yoshli Rut Bader Ginsburg. Bu ayol advokatlikni tanlaganida umuman adliya sohasi erkaklar saltanati edi. Bugun adliya va huquq-tartibot organlarida ishlaydigan ayollar katta sonni tashkil etadi va faol xizmat qilmoqda. Jinsiy tengsizlik kechagi muammo dedi sudya xonim. Bugun har bir soha egasi bilimi, tajribasi, aqli va idrokiga qarab baholanishi kerak dedi u. I, Ruth Bader Ginsburg, do solemnly swear. 1993-yilning 10-avgusti Ruth Bader Ginsburg AQSh tarixida oliy sudga tayinlangan ikkinchi ayol sifatida qasamiyot keltiradi. Ikkinchi jahon urushidan keyingi tahlikali davrlar edi. Dunyo ikkiga bo'lingan, Sovet ittifoqi va Amerika orasida sovuq urush boshlangan damlar. Minglab amerikaliklar zimdan kommunistlikda ayblanib, javobgarlikka tortilgan deya eslaydi oliy sudya. Jasur, doyurak advokatlarimiz bor ediki, ular bu begunoh odamlarni himoya qilgan. Adolat uchun turib bergan. Qonunchilarga konstitutsiya mag'zini chaqib bergan, uning asosini eslatgan. Ular huquqshunos qudratini namoyon etgan. Ularga qarab shu kasbni tanlaganman. Lekin Ruth Ginsburgning ota-onasi uchun bu ma'qul kelmagan. Ayol kishi bu sohada ishlay olmaydi, erkaklarga bas kela olmaysan deyishgan. Lekin qizlari axtidan qaytmagan. 1954-yilda nufuzli Cornell universitetini bitirgach, u Harvard universitetining yuridik fakultetiga kiradi. Bu fakultetda o'sha paytda 500 dan ortiq talaba bo'lsa, 9 nafari qiz edi. Ruth Ginsburgning turmush o'rtog'i Martin Ginsburg ham advokat edi. Oilaviy sabablar bilan ular Nyu-Yorkka ko'chadi. Ruth Ginsburg esa Harvarddan Columbia universitetiga. Bu ilm dargohini 1959-yilda bitirgan. Ota-onasi aytganidek, ayol kishiga advokatlik qilish oson kechmagan, sinov va mashaqqatlar. Butun boshli Nyu-Yorkda meni ayol advokatni biror yuridik firma ishga olmagan. Tanish professor unga kotibalik qilishni maslahat beradi. Sabr, matonat va ishonch bilan Ruth Ginsburg ikki universitetda dars bera boshlaydi. 1972-yilda u xotin-qizlar huquqi yo'lida bir loyihaga asos soladi. Ish joyida jinsiy tengsizlikka qarshi kurash. 1970-yillarda Ruth Ginsburg jamiyatimiz rivoji uchun buyuk ishlar qilgan. Oliy sudga chiqib, jinsiy kamsitishni jinoyat deb e'lon qilishni talab qilgan. Bu konstitutsiyaga zid ekanini isbotlagan. Ruth Ginsburg liberal sudya sifatida nom qozondi. Ya'ni deya tushuntiradi uning o'zi, inson erkinligi va fuqaro tengligini olg'a suradigan sudya. Qonuniy zamin yaratish bilan ish bitmaydi deydi u. Jamiyat ayol va erkakni teng bog'onida ko'ra olish kerak. Tirikchilik va oila xurjini ham erkak, ham ayol bo'ynida axir. Ruth Ginsburg ikki farzandning onasi. Ishni ham oilani ham eplashning bir yo'li deydi u. Sizni hurmat qiladigan, tushunadigan, mas'uliyatli yo'ldosh topish. Umr yo'ldoshim mening kasbimga o'ziniki singari jiddiy qaragan. Uy ishlarini bo'lishganmiz. Farzandli bo'lganimizda ularga birga qaradik, birga tarbiyaladik. Muvaffaqiyat kaliti shunda. Ginsburg xonim dunyo kezib ayollar hayoti bilan tanishishni yaxshi ko'radi. Ularning roli beqiyos deydi u. Orzum shuki, odamlar meni qonun, vatan va jamiyat himoyachisi deya eslasin. Inson borki, erkin yashashi, kamsitilmasligi kerak. Huquq bor joyda burch bor. Ayolmi yoki erkak, qonun oldida teng. With whatever talent she has.